Assalomu alaykum yana bir bor. Hammaga xayrli kun. Azizlar, bugun 23-aprel. Haftani 4-kunidamiz. Kovushlarimizni yana ertaman ko'rsatgan kovushlarimiz 20 ming so'mdan tanlayverasizlar. 20 ming so'mdan har xil variantlaridan bor. Размер larni tanlab olaverasizlar. 20 ming so'mdan xohlagan цвет ingizda yana 37 dan 40 размер gacha bo'ladi, azizlar. Bemalol kelaverasizlar. Цвет lari молочный oq, коричневый to'q, xudo xohlasa ochroq коричневый lari ham bor. Qaymoq цвет laridan. Dim zo'r. Kelaverasizlar, yana pishiqqina hech vaj bo'lmaydi. O'tgan safar ko'rsatib o'tganmiz ko'rishlarni. Bemalol kelaverasizlar. Uni yuvib siqib kiyilaveradigan vachi akalar. Yengilgina oyog'ingizda turgani ham bilmay. 20 ming so'mdan, onajon, 20 ming so'm. Kiyib ko'rib olaverasizlar bemalol. Kelaverasizlar, azizlar, 20 ming so'mdan. Mingdan kelaverasizlar, azizlar, bor. Yana kecha boshladik. Фиолетовый, бордовый, qizili, молочный, gold цвет laridan har xilidan bor. Kelaveringlar. Yana шёлк larimiz gulli variantlari ham chiqyapti. 7,5 ming so'mdan gullilari. Bularni 5 ming so'mdan qilib beryapmiz однотонный larini. Yana eni ham ajoyib 170. Yaltirashini qarang. Haqiqiy dim zo'r. Kelaverasizlar, azizlar.